Mana filtrlar almashgan. Texnika qalay? O'zingizga ma'qulmi? Zo'rmi? 21-yil xarid qilingandi bu texnika, aka. Haligacha yengidek turibdi. Hammasi, hamma joydan. Yo'q, mashinasini 21-yil olishgandi. Farhod akanglar O'smat qishga. Osman qishga. Endi mana bularga o'sha olinganga nisbatan bizniki qanday состояние? Четкий состояние. Ha. Mashinalarning orasida BMW, Mercedes bo'lsa, bu ekskavatorlar orasida shu. Aka, yengidek aka. Filtrlar original. Топливный filtr, воздушный si. Воздушный lar. Ha, ular. Menda ikkita borda. Да. Ikkita bor. Ikkitani qisqasi almashtiramanda, uni tashlayman-da, buni qo'yaman. Да. Ko'rsatib qo'ysin. Tushundim, Boshqa tushunarli. ko'rsatishim mumkin. Yo, bo'ldi. Yo, ishonaman. Shart. Kecha bunga GPS qo'ygan. GPS bormi? Dusan kamni. Ha, boshqani qo'yib. Ha, o'zinglarnikini qo'ygansizlar. Hozir GPS bormidi o'ziniki? O'ziniki bor edi. Mana bu yozib qo'yibdi. Qayerda ko'rinadi? Qayerdan ko'rsa bo'ladi? Yo, uni Telefonda uni anavi ro'yxatdan o'tish kerak, texnikani o'zida. Qayerdan ko'rsa bo'ladi? Uni telefondan ko'rish kerak, uning uchun rahbar anaqa qilish kerak. Заявка bilan chiqib, telefon raqam, kompaniyaning nomini bersa, arzimasa ham kepka, ha, develon qilib, hali optover anaqada kiyib yurasiz, esdalik. Keyin yana bir narsa hozir beraman. Bu yoqqa solib qo'ydim shakl. Mabodo anaqa qilsa yozib yurishingiz uchun ruchkalar. Rahmat. Arzimasa ham Rahmat, rahmat.